E assalomu alaykum axli youtube sizlar bilan g'oyibona bo'lsa ham diydor ko'rishib turganimdan juda ham xursandman deb qolaman va albatta hozir sizlarga telegram tarmog'i orqali keng rivojlanayotgan va juda ham yaxshi to'layotgan bot haqida ma'lumot berib o'tmoqchiman demak videorolikni diqqat bilan ko'ring va o'z bahoyingizni bering hozirgacha men 100 rubldan oshiqroq summa chiqardim adashmasam, balki 100 rubldan jicha kam yo 100 rubllar chiqardim o'sha. demak men boshladim ushbu videorolikni tayyorlashimdan ham bitta turtki bo'ldi mana bu elchin isayev akamiz aynan mana shu bot haqida suhbat qurdik ozgina va albatta buni odamlar xabardor bo'lishi kerak degan qarorga kelib videorolik tayyorlay boshladim demak do'stlar biz ma'lumot berishni boshlaymiz sabinaxon singlimiz bizga ham ha gap yo'q' e singlim joningiz omon bo'lsin demak aynan sizlarga tavsiya etmoqchi bo'lgan botimiz yo yor best bot talaffuzim agar boshqacharoq bo'lsa ming bor uzr so'rayman ushbu botda hamma hammasi mukammal tartibda ishlaydi ya'ni a, referal orqali ham yaxshi daromad olsangiz bo'ladi va o'zingiz ham kun tartibida bonus olasiz kunlik bonus olib borasiz bu yerda ishlash tartibi qanday start bosganingizdan so'ng sizga mana shunday oyna chiqadi mana ko'rib turganingizdek личный кабинет рассылка referal balans bonus bonus bu yerda ikki turli bonus bor bittasi soatlik bittasi yigirma to'rt soatlik mana bu yashikdagisi yigirma to'rt soatlik ustlarga skotch o'ralgan ochilishi qiyinda yigirma to'rt soatda bir marta ochiladi demak do'stlar botga kirganimizdan so'ng mana shu bonus tugmasini bir marta bosamiz va bizga ko'rib turganingizdek qancha bonus berdi o'ttiz kopek bu juda yam yaxshi состояние balans o'n rubl yigirma kopekni tashkil etmoqda va man, yonida mana bu yoshikni ham bosamiz yoshikdan ellik kopeek chiqdi ko'z tegmasin mana qariyb o'n bir rubl tashkil etmoqda ushbu bot haqida men telegram tarmog'idagi e, kanalimizda ham ma'lumot berib o'tgan edim mana ko'rib turganingizdek ellik bir rubl bir marta еревоd qilganman mana bu yerda yana bir 42 ikki rublik vivodlarni amalga oshirganman eng muhimi en bot admini juda judayam yaxshi ish faoliyat olib bormoqda bot adminiga ham kattakon rahmat pul chiqarish jarayoni qanday bo'ladi degan agar savollar tug'iladigan bo'lsa juda judayam oddiy diqqat bilan e'tibor bering aynan pul chiqarish jarayoni qay tartbda bo'ladi buning uchun balans tugmasini bosasiz va sizni balansingizda qancha borligini yozib chiqadi bu yerda минимальный vivoд o'n rubl demoqda vivod tugmasini bosamiz mana bu yerda kapcha chiqadi kapcha juda ham oson bu yerda aynan shu rasmdagi yozuvlarni yozamiz n f -I. pg ketdi va mana ko'rib turganingizdek yozyapti Mening hisobimda 10 rubl 70 kopek mavjud Kiwi. Kiwi ni yozish uchun mana bu Victoria profiliga o'tamiz Victoria profildan men endi spam bo'lganim uchun boshqa profilim orqali yozishganman u profilimdan ham hozir ko'rsatib beraman mana do'stlar, ko'rib turganingizdek spam bo'lganligim uchun viktoriya xonimga men boshqa profilimnin yozyapman Zdravstvuyte, дорогой admin, skrinshot ko'rsatyapman pul chiqarayotganimni va aynan bu profilim spam spam ekanligi haqida yuqorida ma'lumot berib o'tganman mana bu yerda мой profil spam Addayti tв id id vibo deyapti men o'z id raqamimni beryapman ya'ni bu yerda o'sha id kodimni beryapman va yana xuddi shu tartibda bu safar u so'ramasdan turib aytib beryapman Zdravstvuyte, дорогой admin. E, men shunaqa judayam yaxshi cчelovekman 44 rubl chiqarayotgan edim deb mana zayavka berdim moy it dedimda va e, raqamlarimni berdim admin 9 sentyabr kuni 12:17 da o'n yettida deb yozyapti bu vaqtda meni prof, profilimda yig'ilgan pul 52 rublni tashkil etayotgan edi va u bor profilimdagi pulni mening q chiqarib berdi muhim bot admani ham juda ham yaxshi ish faoliyat olib boryapti shu ustunlik afzallik taraflari ushbu botni demak barcha barchaga tavsiya etaman o'z ish faoliyatingizni boshlang do'stlaringizga tarqating albatta mana bu yerda referalni ssilkani tarqatsangiz bu yerda yoziyapdi doxod referal birinchi уровен o'n foiz demak misol uchun mana shu sakson oltita odam 10 o'n kopekadan olganda sakkiz rubl oltmish kopek bo'ladi menga sakson kopeek sof daromad keladi endi ular o'n kopekdan emas undan ham ko'proqdan oladi ilohim to'xtovsiz olishsin hammaga ham foyda kelsin demak mana shu tartibda o'z ish faoliyatingizni boshlaysiz barcha barchaga ushbu botni tavsiya etaman mana bu yerda statistika ma'lumotlarini olishingiz mumkin hozirgacha chiqargan puli bir ming sakkiz yuz yigirma to'rt rublni tashkil etyapti bot super fursatdan foydalanib qoling hamma hammaga omad aziz do'stlar bizdan uzoqlashmanglar qo'ldan kelgancha albatta yaxshi saytlar haqida ma'lumot berishga harakat qilamiz